Assalomu alaykum. Navbatdagi mashqni ko'rishni boshlaymiz. Bu 3-chi workshop Advanced Body Mechanics, ya'ni 3-chi kursimiz murakkab tana mexanikasiga misol bo'ladi. Gimnastika mashqlaridan juda ham yaxshi qilingan, body mechanics juda ham kuchli. Ayrim joylarda bir-ikkita xatolari bor. Shular haqida gaplashamiz. Umuman olganda mashq juda ham yaxshi qilingan. Xo'p. Xo'p. Ko'zga ko'rinayotgan joylari mana bu yerlar ayniqsa juda ham yaxshi qilingan. Oyoqlari. Mana bu yerda oyoq biroz sekin bo'lib qolgan. Oyoq qarang, mana bu yerda sizniki oyoq kontakt 22 kadrda bo'lyapti, bu yoqda kontakt 20 da bo'lyapti. Siz ham 20 da qilganingiz ma'qul, chunki mana bu yerda biroz havoda ko'p qolib ketyaptida o'ng oyoq vesani yo'qotib qo'yapti, shuning uchun ikkita kadr oldinroq qo'ysangiz yaxshiroq bo'ladi. Mana bu yerda orqa oyoq ham yaxshi harakat qilgan. Tavoniga e'tibor bersak, tavon yaxshi harakat qilyaptida, mana bu yerda katta spacing bo'lib ketyapti. Tak. Qarasak, juda ham yaxshi qilingan. Va o'rtada bitta xato bor, o'shani ko'rsatmoqchiman. Mana shu yerda e'tibor bersak, bir tezlashish, bir sekinlashish bor. Mana bu yerda tezlashyapti. Tezlashyapti-da, mana bu spacing, ikkita spacing bir xil bo'lib qolgan. Birini kattaroq, birini kichkinaroq qilishimiz kerak. Masalan, mana buni bu yerdan emas, mana bu yerroqdan qilsak, ease in, ease out bo'ladi, qarang. Ease out bo'ladi. Mana bir juda kichkina bo'lib qolgan. Buni mana shuni ko'tarish kerak. Iloji bo'lsa, mana bu yerroqqa qo'yish kerak. Keyingisini ham xuddi shunday, buni ham noto'g'ri ketgan, mana bu yerroqqa qo'yish kerak. Shunda bir xil tezlashish bo'ladi. Mana bu yerda sekinlashib bo'lib qolgan, ko'rdingizmi? Sekinlashib bo'lib qolgan. Bularni ham to'g'rilash kerak, ya'ni sekinlashib bo'lishini oldini olish kerak. Chunki mana bu yerda katta bo'lib ketyapti, yana tezlik bir sekin, bir tez bo'lib ketgani unchalik yaxshi emas. Tak. Tak, yaxshi. Mana bu yerlar juda ham yaxshi. Mana bu yerga e'tibor bering. Hipga e'tibor beramiz. O'rtada bir sekinlashib qolyapti. Mana shu yerda sekinlashish bor. E'tibor etgan bo'lsangiz, ko'rasizmi? Sekinlashyapti-da, keyin yana tezlashib ketyapti. Ko'rsak, qarang. Mana bu yerda tez kelyapti. Mana bu yerda qarang, spacinglar yaqin bir-biriga. Sekinlashib qolgan. Yana tezlashyapti. Mana bu yerda sekin, ikkita kadr sekinlashyapti-da, bu yoq tezlashyapti. Endi o'sha narsani bu yoqda ko'ramiz. Ha, bu yerda kadrda anomizda muammomiz bor ekan. Nimaydi, to'xtab qolgan ekan, shuni hisobidan ekan. Nimaydi, referensda to'xtab qolgan ekan. FPS-larda muammo bo'lgan, shuning uchun shunday bo'lyapti shekilli. Bu yoqda qarang. Ko'rasizmi? Spacing bir xil. Siz ham shu spacing bir xil qilish kerak. Mana bu yerlarda to'xtab qolish. Agar timing ko'payib ketgan bo'lsa, bir ikkita kadrni o'chirib tashlang shu yerda. Hech qo'rqinchli joyi yo'q.
mana bu yerda dumbasi mamnaqa qilib tushyapti. Sizda bunday qilib siljib ketyapti. Birinchi bunday tushiringda, mana qarang. Bunday tushirib, keyin oldinga siljitish kerakda. Ko'rdingizmi? Birinchi tushib, birinchi bunday tushib, keyin siljish kerak. Ozgina farq bo'lmasa. Tak. Mana bu oyoq biroz oldinga tushib ketgan. Sal oyoqni mana bu yoqqa qo'ying. Shunda chiroyliroq bo'ladi. Xo'p. Bu juda ham mayda narsalar, asosiy katta narsa ko'rinayotgan narsa xatolardan qo'lda muammo mana bu yerda. Mana bu yerda qo'l IKFK ga o'tishida muammo bo'lyapti, silliq bo'lmayapti. Qarang. Tiq etib o'tib qolyapti bitta kadrga, ko'rdingizmi yon tomonga. Ya'ni qo'l ne kelyapti, tiq etib bitta kadrga o'tib qolyapti. O'sha sezilyapti. Mana bu yerda qo'l biroz qattiqroq bo'lib qolyapti, ikkita qo'lim. Biroz overlap bering. Mana bu barmoqlariga, tirsaklariga biroz overlap bersangiz, ya'ni tepaga ko'tarilayotgan vaqtda ularni pastga rotation qilsangiz, overlap bo'ladi. Juda ham kam, lekin beraman. Mana bu yerda ham xuddi shunday pastga tushayotgan vaqti tirsak, barmoqlar, panjani tepaga overlap bering. Qo'l bunday to'la bo'lib turmasin-da, qo'l bunday mana bunaqa bo'lib tursa yaxshi-da. Tushundingizmi? Mana bunaqa bo'lib tursa yaxshi. Mana bu yerda qo'l siljib ketyapti, e'tibor bergan bo'lsangiz. Bitta kadrda orqaga ketib qolyapti, uni ham to'g'rilang. Mana bu yerda qo'l uchib ketyapti. Qo'l uchish kerak emas, mana qarang. Mana bu barmoq uchlari bor, joyida turish kerak. Ne bo'lsa? Ne? Keyingi kadrim ne? Dedim keyingi kadrim ne? O'shanda yaxshi bo'ladi, qarang. Ne bo'ladi? Arkalarda tekshirib chiqing. Boshida man qo'lida overlaplar zo'r chiqqan. Xuddi shu overlaplarni mana bu yerda, mana bu yerda, mana bu yoqlarda qo'shish kerakman. Mana bu yoqlarda qo'llari qotib qolgan, qarang. Tiq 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 qarang. Qotib qolgan. O'sha narsalar qo'shish kerak, qarang. Qo'llari qotib qolgan, ko'ryapsizmi? Mana buni ham nima qilsangiz, qo'lini bilsangiz bo'ladi, qarang. Qotib bir joyda turibdi. Bu yoqda qarang, qo'li qanday yumshoq harakat qilgan. Ya'ni boshida zo'r e'tibor bergansiz polishingga, oxiriga borib o'z vaqt yetmay qolgan yoki qunt yetmay qolgan, o'shanda muammolar bo'lyapti. Mana bunaqa katsvada qilsangiz hamma joyini juda ham yaxshi bo'ladi. Oyoqlari, qo'llari juda ham yaxshi katsva chiqqan. De, arkalar oldi tomondan ham arkalarni tekshirasiz. Tak. Mana bunaqa narsalardan qoching mana. Arkam ne kelyaptimi? Qarang. Munne kelib, munne ketishlardan qoching. Murakkab shakllardan qochish kerak. Yo munne qilganingiz yaxshi. Munne qilganingiz yaxshi. Tak. Mana bu oyoqda ham arkasini, spacingini to'g'irlang. Tak, bu oyoqda ham. Qarang, mana bu yerda oyoq ko'rinmasdan birdaniga paydo bo'lib qolyapti. Oyoqda ozroq ko'rsatingda. Mana qarang. Keyin paydo bo'lsin. Mana bu yerda ham qo'llarga e'tibor bering. Mana bu qo'llar arkasiga. Ne kelyapti-da? Keyin bu yoqqa ne kelib, yana bunaqa juda ham tartibsiz harakat qildi. Shuni anaqa qilish kerak. Ko'rdingizmi? Ne harakatlar tartibsiz. Arka qilish kerak. Ne qilib arka qilsangiz chiroyli chiqadi. Bu qo'llar xuddi shunday.
mana bu yerda qo'l arkasini ustida ishlang. Ayniqsa pastga tushayotgan vaqt. Pastga tushayotgan vaqt nem-nem bo'lib ketadiganga o'xshaydi. Shuni ham arkasini ustida ishlang. Tak. Mana bu yerda qo'l yon tomonga yurishiga e'tibor bering. Ko'rdingizmi? Juda ko'p yurib ketib qolgan. Bu yoqda juda kam yurgan o'sha narsalarga. Umuman polishingni ustida ishlasangiz, o'zingiz referensda o'chirib qo'yib, juda ham yaxshi. Qo'ngandan keyin butun anoga yukka qarasangiz, mana qarang, qo'ndi, pastga tushdi, butun tana pastga tushdi, qarang. Pastga tushdi-da, tushgandan keyin bouncing ball bo'lib, bir ozroqqina ko'tarildi, ko'rdingizmi? Orqa. Mana shu ko'tarilish sizda yo'q, bouncing ball yo'q. Nima kelyapti-da, birdaniga qotib qolyapti. Tushgandan keyin ozroq yurib, yana bouncing ball bo'lib, xuddi koptokka o'xshab bir sakrab olish kerak, qarang. Ko'rdingizmi? O'sha narsa. Kalla ham xuddi shunday. Kelgandan keyin qarang, bir pastga tushyapti-da, yana tepaga ko'tarilib olyapti. Mana pastga tushdi, mana tepaga ko'tarilish bu ozgina. Mana ikkita koptok bo'lsa, o'sha ikkita koptokda ikki xil timing qilib ko'tarasiz-da. Ne tushadi? Tagi va ko'tariladi. Ikkinchisiniki tushadi, ko'tarilishi timingi ikki xil. Juda ham yaxshi chiqqan. Umuman juda ham yaxshi chiqqan. Aytayotgan narsalar juda ham mayda. Ana ular to'g'rilash kerak bo'lgan narsalar. Umuman juda ham yaxshi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.